Diyen, oza ne iş kılıyorsun sen? Grafik dizayner mi? Dizayner? Yo, grafik dizayner. Grafik dizayner ne iş kıladı oza? Bana şu plakatla bak ki hake. Şunları hem grafik dizaynerla kıladı. Ve bunu banner dizayn deydi. Hake, şunları hem baro grafik dizaynerla kıladı. Ve kadok dizaynı deydi. Wow. Şu maşinlerin emblemeler var ki hake. Aha. Şunları hem grafik dizaynerla kıladı. Yok. Ve logo dizayn deydi. Dahşat, zor. Bunu hem grafik dizaynerla kıyam mı? Elbette. Zor. Biznesler rivojlangani sari grafik dizaynerlarga bo'lgan talab ham oshib boradi. Sababi hamma biznesga dizayn kerak. Najot ta'lim, dasturlash, dizayn va marketing sohalari bo'yicha hozirgacha dars berib keladi. Darslar zamonaviy shart-sharoitga ega darsxonalarda tajribali ustozlar tomonidan olib boriladi. O'quvchilar o'z ustida ishlashlari uchun 24/7 formatda coworking xizmat ko'rsatadi. Bundan tashqari bepul Wi-Fi xizmati ham mavjud. Har hafta o'z sohasining professionallari tomonidan najot ta'limda master-klasslar o'tkaziladi. Har hafta o'quvchilar o'rtasida networking va jamoaviy ishlash imkoniyatini yaratuvchi musobaqalar ham bo'lib o'tadi. Najot ta'lim har oy ijtimoiy tarmoqlarda ishga kirgan o'quvchilar bo'yicha statistikani taqdim etib keladi. 2022 yil najot ta'limda dizayn yo'nalishini bitirgan o'quvchilarning 87% ishli bo'lgan. Najot ta'lim kelajagingiz ishonchli qo'llarda.